Salom do'stlar, mana bugun 15 may sanasiga Giant Red gilosimizni ko'rsatamiz. Bu jinni kechroq zonaga ekkanmiz buni. Endi mana xudo xohlasa ranglari nima bo'lib boshladi, rang olishdi. Mana ko'rishlaring mumkin. Hammasida hosili bir xil bo'lgan xudo xohlasa. Hammasida hosildorlik nihoyatda yuqori. Yangi ishonchlik sortlarga o'tish kerak. Xudo xohlasa mana Giant Red sorti. Buni tay Veselda ekib berganmiz. Akalarimiz o'tlab olishgan. Boqib berganmiz Veselda. Mana. Valillah xudo xohlasa. Kimga buni ishonchli ko'chatlardan kerak bo'lsa murojaat qilaverasizlar. Nomerimiz 91lik 043 57 53 raqamiga bemalol aloqaga chiqaverasizlar. Buni qancha qilishyapti hozir kelib?